कुछ कुछ होता है, कुछ कुछ होता है, राहुल राहुल मुझसे दोस्ती करोगे? मैं बड़ा दोस्त बोलेसा खुद तो आता स्नोजी है ना? टीना बहुत क्रिटिकल है राहुल, जिनका नाम ज्यादा वक्त नहीं है। हमने बहुत आदमी को यह तक खुशी हुआ था, मगर उसकी बिजी लॉज बहुत चखरे के पते, लेकिन हम तो कुछ लीच के कौन के चिपोश लंदा। वो जानती थी, बस ही शर्स कलोल में थे। वो और लश कॉल्स मुंह पे लेकिन बिलार था, अम्म उन्होंने ऐच चे सिन फर्जाने जो तो और सब के निकल सन। खुलास शुक जलों को चुन, वो उसने कुर्बान कर दे। जवाब तारीखा Bu kızım gemiden yadgarlık olsun. Sadır bo'lgan voqea dahshatli. Aql bovar qilmaydi. राहुल
Men bilan do'st bo'lasanmi? Hech qachon yig'lamayman deb ketib qolding. Hech qachon. Senga ko'z yosh to'kish yarashmaydi. Lekin sendan bitta o'tinchim bor. Iltimos. Qizimizga Anjeli deb ism qo'y. So'z berasan. Meni kechir, Rahu. Kechir. Meni tashlab ketma. Iltimos. Qizalog'imizga Anjeli deb ism qo'y. So'z berasan. Mumbai. Oradan 8 yil o'tdi. Salom. Men Anjeliman. Siz Anjeli telekanalini tomosha qilyapsiz. Men katta bo'lganimda Nilanga o'xshab dizjakki bo'laman. Salom. Ko'rdingizmi? Tanavustan so'ng 3 yosh buncha. Men shokolad yeyishni, dadam va buvim bilan urishishni va oyimni xatlarini o'qishni yoqtiraman. Voy, kech qolyapman. Hali dadam bilan uchrashuvga tayyorlanishim kerak. Sizlar bilan yana ro'parasa bir haftadan keyin uchrashguncha. Salom. Anjeli. Xafa bo'lma. Biroz kech qoldim, xolos. Bor yo'g'i? 2 soatga. Bor yo'g'i? Kechir, band edim. Men ham. Bilasizmi, sizga kiyim tanlashga kech qolmay deb, hatto televizor ko'rmadim. Hamma ishni yolg'iz o'zim qila olmayman. Men axir sizni qizingizman. Xotiningizmas, dada. Nima? Agar men tumara men senga ham ota, ham ona bo'lsam u nima uchun sen okey. Qamayla. Na. Yo'q. Yo'q. Nima deysan? Xafa bo'ldingizmi? To'g'ri. Biroz. Kechiring meni. Hech qisi yo'q. Qamayla. Shuning uchun aytamanki, Xudo yakka bo'lgani bilan uni ko'p qiyofasi mavjuddir. Biroq Parvardigor qanday qiyofada bo'lmasin, dilimizni hamisha u bilan birga bo'lmoqligi juda muhim. Biz unga sajda qilib, poyga bosh qo'yganimizda u suyunadi. Chiroyli so'zlayapti. Bugunga yetar. Endi esa qaranglar, menga nima sovg'a qilishdi? Rupa. Labbay. Rupa, Gayatri Mabudasi duolarini o'qiydi. Men? Ha, Rupagina. Gayatri Mabudasi duolari yuzimdan chiqibdi. Nima? Nimalar deyapsan? Rupa. Eshityapsizlarmi? Rupamiz Gayatri Mabudasi duolarini esdan chiqaribdi. Qizginam, agar hozir toat ibodatlarga jiddiy e'tibor qaratmasang, keyin bolalaring nima qiladi? Axir bolalar har ishda kattalarga ergashadilar-ku. Salom. Darvoqa, bolalar haqida. Bu meni nabiram. Salom, seksi. Bu gapni senga kim o'rgatdi? Dadam.
Bor, bayramingga tayyorgarlik ko'r. Buvijon, xatni bering. Tug'ilgan kuni qachon? Ertaga. Unda ertaga olasan. Bora qol. Mana bu yerga o'tiramiz. Salom berdik. Salom. Ishlar qalay? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Bo'ldi. Xayrli kech, xonimlar va janoblar. Qanday ajoyib musobaqa. Bolalarni sahnadan turib vayzlashiga to'g'ri keladi. Va ularga shu yerni o'zida mavzu beriladi. Ha, to'g'ri aytasiz. Ularni shu yerni o'zida ijod qilishiga to'g'ri keladi. Iltimos, tinchlaning. Hech qisi yo'q. Har bir o'quvchiga bittadan mavzu va bir daqiqadan vaqt beriladi. Bir daqiqa? Faqat bir daqiqami? Ha, bu kam albatta. Lekin bizning jismimiz har yili yutib chiqadi. Uni shu qadar zehni o'tkirki, ilo yutqazib sen ham. U eng yaxshi o'quvchi qiz. Meni qizim ham qatnashyapti, juda hayajondaman. Hech qisi yo'q, u baribir ikkinchi o'rinda bo'ladi. Menikidan keyin albatta. Jasinda Singh. Meni qizginam, meni qizalog'im. Muvaffaqiyat, omad tilayman. Meni Jisuyim. Meni marzuyim, puja duolari. Dadamni aytishlar uchun biz har kuni Xudoga sajda qilamiz va bu ibodatlarimiz yaratganga mansur kelar ekan. Shuning uchun ham u bizni panohida saqlar ekan. Oyimni aytishlar uchun esa ibodatlarimizni bu yoqtirar ekanlar va shuning uchun o'zlarining uy joylarini bizga qoldirar ekanlar. Yana Puja ismli aktrisa bor. Meni dugonamning ham ismi Puja. Hammasi shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Bali qizalog'im, otangga rahmat. Anjeli, endi sening navbating. Ikkinchi o'rinni egallaydi. Vaqt ketyapti. Bo'la qol. Boshla. Bizni shu qadar sevadigan zotki, vaqti kelsa hatto o'zimiz ham u muhabbatni qadriga yetmaymiz. Ona bu o'sha. Bizdan yaxshi inson dunyoda yo'q deb aytuvchi zotdir. Ona bu. Ona bu. Bizning xursandchiligimizga suyunadigan va xafa bo'lsa kuyunadigan zot. Ona bu shunday zotki, biz usiz yashay olmaymiz. Ona bu biz uchun borliq, hayot demakdir. Ha, bizni onamiz yo'q, lekin otamiz bor. U ham seni jonidan ortiq sevadi. Tushundingmi? Kela qol quchog'imga. Birinchi o'rin! Birinchi o'rin!
Menga qara Rahu. Sharmani tanisan, o'sha qo'ng'iroq qiluvdi. Qaysi Sharma? Haligi qo'shimiz bo'lardi-yu. Nima bo'pti? U to'y haqida taklif yuboribdi. Kimga? Menga. Mayli, o'shanga turmushga chiqa qoling. Hazilingni qo'y. Uni aytishcha, qiz juda odobli, aqlli, go'zalmish. Lekin men rad etdim. To'g'ri qitmanmi? Ha. To'g'ri qitmanmi? Ha. Men to'g'ri yo'l tutibmanmi, deyapman. Ha, dedim o'yi. Demak, to'g'ri yo'l tutibman. Men qachon bo'lmasin yanglishganman o'zi. Men har doim to'g'ri ish qilaman. Chiroyli, aqllimish. Xo'sh, nima bo'pti? Hozir hamma qizlar go'zal va aqlli, xushli. Men o'ylanish haqida gapirayotganim yo'q. Lekin Sharma yopishib oldi. Har kuni sim qoqadi, xatlar jo'natadi. Nimaga buncha yopishib oldi, hayronman. Sizga nima bo'ldi o'zi? Bilmadim, o'g'lim. Menga oilamizda kimdir yetishmayotgandek tuyulyapti. Nega unday deysiz? Axir mana siz bor, men, Anjali. Menimcha bizga boshqa hech kimni keragi yo'q. Bilasanmi? Dugonalarim bilan biror joyga chiqsam, ular doim kelinlardan shikoyat qilishadi. Yo'q. Men hatto shuni ham qila olmayman. U katta muammo. Demak, sizga kelin uni urushishimiz uchun kerak ekanda. Shundaymi? Yo'q, o'g'lim. Men seni baxtli bo'lishingni istayman. Men shundoq ham baxtliman, o'g'lim. Nima, ikkinchi marta uylanishni istamaysanmi? Oyijon, biz bu hayotda bir marta yashaymiz, bir marta o'lamiz va bir marta uylanamiz. Bir marta. Sevamiz. Sen o'zingni o'zing eplab ketarsan. Lekin qizingchi? Nima qizim? Nima qilibdi unga? Nahot sezmayotgan bo'lsang, axir unga ona kerak. Menimcha uni hech narsadan kamchiligi yo'q. Chunki unda shunday narsa borki, unaqasi menda ham yo'q. Ya'ni onasining maktublari. Tug'ilgan kuning bilan, Anjali. Qizalog'im Anjali, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Bilaman, sen juda ham dadangga o'xshab ketasan. Ko'zlaring ham, yuz tuzilishing ham shundaymi, jon qizim? Yo'q, men sizga o'xshayman. Aychi qizim, dadang hali ham kravatga botinkasini yechmasdan cho'zilib oladimi? Sen endi katta qiz bo'lib qolding. Shuning uchun bugun senga aytmoqchi bo'lgan gaplarimni to'g'ri tushunasan deb o'ylayman. Men hozir senga bir voqeani so'zlab beraman. Unda men, dadang va sen qatnashasan, Anjali. Anjali? Kech qoldingmi? Ertalab kech turgim kelmaydi. Turging kelmaydimi? Yoki qo'rqasanmi?
Rahul Khanna hech kimdan qo'rqmaydi. Rahul Khanna hech kimdan qo'rqmaydimish. Ha. Lekin basketboldan menga har kuni yutqazib qo'yasan. Har kuni emas. Kechachi. Kim yutqazdi? O'ynaymizmi? Yana yutqazib qo'yasan. Bugun yutqazmayman. Ko'ramiz. Anjali. Yo, buna qas ketmaydi, Anjali. Yo, Anjali. To'xta. Hozir ko'rasan. Tarona nuqta TV eng yangi kinofilmlar olami. Kela qa. Kela endi o'zi. Ha, hujum qilmaysanmi? Ke. Yo'q. Yana g'irromligam qilasan? Yo'q, men g'irromchi emasman. Ha, g'irromchisan. Sen g'irromchisan, g'irromchi, g'irromchi. Anjali, meni g'irromchi deb ataman. G'irromchi, g'irromchi, g'irromchi. Yo'q. G'irromchi. Na, muncha yosh bolaga o'xshab baqirmasang. Men yosh bola emasman. Ha, to'g'ri, sen tanos qizmi o'zisan. Har qalay men o'sha sen orqasidan yugurib yurgan tentaklardan emasman. Men emas. Ular meni orqamdan yugurib yurishadi. Ha, albatta. Rahul yoqimtoy, maftunkor, xushomadgo'y. Aytgancha senda mo'ylov paydo bo'pti. Aldiyapsan. Hazil. Hazil? Ko'rarga ko'zim yo'q seni. Bilasiz seni. Jim bol. Rahul bilan Anjali yana urushib qolishdi. Rahul bilan Anjali yana urushib qolishdi. Rahul bilan Anjali yana urushib qolishibdi. Ye kaisa ladka hai. Ye kaisi ladki hai. Iska main kya karun? Isse main kya kahun? Ye ladta hai. अकड़ती है झगड़ता है बिगड़ती है दीवाना है दीवानी है But he's your best friend, yeah. But she's your best friend, yeah. दीवाना
लड़की हाय हाय रे हाय करती नादानियां क्यों पूछो तो हाय कभी हमसे लड़ती है कभी ये करती है करो दूर से छेड़खानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 बातें यही जाने कोई भी तो जाने ना ऐसी वैसी कैसी है ये कोई पहचाने ना तो भागो ओ यारो करना दे शैतानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 ये लड़का है दीवाना है दीवाना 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 कभी हमसे लड़ती है कभी ये करती है करो दूर से छेड़खानी ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 ये लड़का है दीवाना है दीवाना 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 qo'rqishdi-ku, a? Ular meni jinni qilib qo'yishadi. Voy, boshingdagi matoh nimasi gana? Bu matoh emas, biguji. Biguji emish. Topgan gapinichi. Erkaklarga biguji yoqmaydi. Voy, ularga nima yoqadi o'zi? Voy. Hay, menga qara, nima baloni kiyib olding?
Nima ki bo'lmasa, bilmadim. Ayta qoling, iltimos. Yo'q. Ayting, iltimos qilamiz. Ha, mayli. Erkaklarga yuraymi, yurmaymi deb nozu karashma bilan qadam tashlash. Keyin haligi chiroyli ayollar yoqadi. Keyin, keyin. Bo'ldi, boshqa hech narsa aytmayman. Haddan tashqari ko'p savol beryapsizlar. Nega narsalarni hamma yoqqa yoyib tashladilaring? Yo topa. Bu qizni nima qilsam bo'ladi, Anjeli? O'zingni tartibga solsang bo'lmaydimi, a? Kiyib olganingni qara. Zo'r-ku? Nimasi zo'r? Odobli qizlarga o'xshab kiyinish kerak. Anavi tasqaralarga o'xshab emas. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi-de, hadib gapiravergan bilan yog'i chiqadimi? Eshitdingizmi? Men bugun Rahulni yana yutdim. Rahulni? Undan nariroq yur. Nega endi? U mening eng yaxshi do'stim. Ehtiyot bo'l, tag'in oshiq-mashiq bo'lib qolmalaring. Rahul bilanmi? Hech qachon. Ha, bo'pti, bo'pti. Ma, ol, bu holva. Voy! Holvani yaxshi qo'shib qo'yadan bilas. Hi, Radio Vivian wishes you a cool happy birthday. Kollejda kalta yubkada yurish man qilingan. Salom Berganza xonim. O, salom yigitlar. O, ko'ylagining rangi ajoyib ekan. Men onangga shikoyat qilaman. Sen kalta yubkada yuribsan. Oy, kechirasiz. Kechirasiz. Kollejda kalta yubka kiyish mumkin emas deb necha marta aytish kerak? O, Berganza xonim, sizmi deysiz? Menga nimadir demoqchisiz, janob al-xodira? Yo'q, faqat aytmoqchi edimki, kollejda kalta yubkada yurish taqiqlangan. Nima qildi? Hozir shunaqa kiyinish urf bo'lgan. Ba'zi qizlar butunlay yubkasiz yuribdi-yu. Menga bu haqda gapirmang. Lekin bu haqiqat, janob Malxotra. Nahotki men sizga yoqmasam. Siz juda, juda. Judayam. Yoqimli, mamma. Ha, juda yoqimtoysiz. Lekin agar siz shu ahvolda yursangiz, unda yosh yigitlar... Men nima? Yosh emas, mamma. Siz juda, judayam yoshsiz. Siz bo'lsiz, janob Malxotra, juda didsiz kiyinasiz. Ha, bilaman, bilaman. Gap shundaki... Men xotinim tirikligida bashang kiyinib yurardim. To'g'risi ham da. Nima dedingiz? Yo'q. Endi bo'lsa, endi nima keragi bor? Nima keragi bor deganingiz nimasi? Janob Malxotra. Berganza xonim. Qarabsizki, Malxotralar oilasi. O, nahotki. Siz menga yaxshi qoling. Nega baqirasan? O'takam yorvaray deding. Bu do'stlik belgisi. Men endi oddiy talabangiz emas, sizni do'stingizman. Juda soz, rahmat. Bugun do'stlik kuni. Bugun juda baxtlimiz, deyman. Nimani nazarda tutyapsan? Yo'q, o'zim shunchaki. Ha, shunchaki degin. Ha, bugun qizim kelyapti. Qizingiz? Ha, Tina. Londondan kelyapti. Londondan? Ha, u Oxfordda o'qiydi. Oxfordda? Ha, bir paytlar biz Londonda birga yashardik. Lekin xotinimning o'limidan so'ng men vatanimga qaytishga qaror qildim. Tina u yerda qolmadi. Ha, u o'qishni tugatish kerak edi. Biroq uni shunday sog'inib ketdimki, keyin men unga yetar, oxirgi kursini bizni kollejda tugatasan, u ham Oxforddan qolishmaydi dedim. To'g'ri aytibsiz. Sen qizimga yordamlashasanmi? Albatta. Do'stlik kuni bilan tabriklayman. Rahmat, janob. O'zimga ham ishongim kelmaydi. Rahul do'stlik belgisini birinchi bo'lib menga sovg'a qildi. Hangumang bo'lib qoldim. Bilasanmi, Sonya? Bu do'stlik belgisini men faqat senga taqdim etaman. Rostdanmi? Ha, Sonya. Chunki sen go'zallarning go'zalisan. Bilasanmi? Kim dildan gapiryapsan buni? Bo'lmasam-chi, Sonya. Rahul, tag'in aldayotgan bo'lmakin. Yo'q, Tanya. Men Sonyaman. Ha, albatta. Seni shahlo ko'zlaring meni aqldan ozdirdi. Men senga ishonmayman.
İşan azizam. Orahu. Oh Sonya. Orahu. Oh Sonya. Leyla Mecnunlar. Rahu. Gergeç kapta. Bu seninki mi? Yok. Meniki ham emas. Yolg'onchi. Shunga ham xafa bo'ldingmi? Voy, Manya. Yo'q, Tanya. Haligi isming nima edi? Sonya. Jona. Bekorga yarim soat yo'qotdim. Bu tentak qizlarni orqasidan yugurib yelib charchamadingmi? Men emas. Ular meni orqamdan yugurib yelishadi. Gapni aylantirmay qo'ya qol. Hech bo'lmasa bitta chiroyli, aqlligini topsang ham mayli edi. Bularingdan odam hurkadi-ya. Ham chiroyli. Ham aqlli bo'lsin deysam. Unaqasini qayerdan topasan? Men qizlar bilan faqat vaqt chog'lik qilaman xolos. Toki munosibi topilmaguncha. Kim ekan u? Umi. Bilasanmi Anjeli? Uni ko'rgan zahoti yuraging jiz etishi kerak. Nima? Yuragingda dard paydo bo'lishi kerak. Qanaqa dard? Buni tushunishga hali sen juda yoshlik qilasan. U kelayotganida hammani ko'zi unda bo'ladi. U to'xtashi bilan vaqt ham to'xtaydi. U kulganda esa. Xo'sh, uni uchratganingda nima qilasan? Nima qilaman? Ha. Unga ta'zim qilib, shunday deyman. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, men seni sevaman. Men seni sevaman. Kechirasiz. Arzimaydi, men seni sevaman. Uzr. Yo, siz meni kechiring. Tina! Tina? Hi, salom. Men Anjeliman. Salom. Salom. Men ismim Rahul. Salom. Sen Tina sana? Sen qayerdan bilasan? Direktorimiz yerdalab menga. Qo'y, o'sha qari to'nkani eslatma. Kollejda birinchi kun kelishingmi? Londondan uchib keldinga? Qayerdan bilding? Direktorimiz ertalab menga aytgan. Hozirgina aytdimi? O'sha taqir boshni eslatmadi. Londonda nima qilardi? Oxford o'qiydi. Buni barchasini sen qayerdan bilasan? Direktorimiz ertalab menga? Ya, bo'ldi qildiyapman. Bizni direktorimizmish. Kalta fahm va ovsar u. Ovsar? Bunaqasini ko'rmagansan. G'ir ovsar. Qanaychi, bizni ko'rish senga yoqdimi? Chak emas. Fikringa qo'shilaman. Salom bolalar. Men senga sochingni oldirib kel demadimmi? Ertaga oldiraman. Eh, xudoyim. Direktorimiz shukr bo'ladi. Salom janob. Salom. Salom janob. Salom azizam. Kalta yubka kiyib yurmagin degandim-u. Men hozirgina Londondan uchib keldim. Nima bo'pti? Uzr janob, bir daqiqa mumkinmi? Yo'q. Tinani bugun kollejga birinchi bor kelishi. U Londondan uchib keldi, kiyim almashtirishga ham ulgurgani yo'q. Sen buni qayerdan bila qolding? Biz bolalikdan tanishmiz. Nahotki. Ha, rostdanmi? Rostdada. Rostdada. Dada? Ha, dadam bo'ladilar. Dadasi. Janob Malxotra, siz menga keraksiz. Sizni dekanatga chaqirishyapti. Qaya, muhim kengashimiz bor edi. Ko'rishguncha. Yaxshi boring. Ay, jinursan. Kechirasiz. Labay. U qari to'nka va ovsar. Shundaymi? Yo'q, u mehribon va ko'ngilchan odam. Bunaqasini ko'rmagansiz-a? Lekin u unchalik yomon odam emas. Meni kechiring. Labay. Do'stlik kuni bilan tabriklayman. Men sizni tanimayman. Do'stlik haqida esa hozircha gap bo'lishi mumkin emas. Jin ursan.
Xo'sh qalay? Yuragingiz yetdimi? Yo'q. U menga to'g'ri kelmaydi. Nega? U hind qizi emas. Chunki Londonda katta bo'lgan. Londonlik qizlar esa qandaydir g'alati bo'lishadi. Buraqasini oyim bilan tanishtira olmayman. Yo'q. U meni tengim emas. Yo'q. U meni tengim emasmish. Sen hech qachon o'zingga mosini topa olmaysan. Kerak emas. Axir sen borsan-u? Men? Hech qachon. Agar hech kimni topa olmasam, senga uylanaman. Men ham o'zimga mosini qidirib ko'raman. Oho! Aha! Hey, Tina! Hey, Tina! Ma, bu senga. Nima bu? Kollejimiz maykasi. Nima qilaman uni, Anjeli? Nima? Sendan bir narsani so'ramoqchiman. So'rayver. Nega ular mendan ko'z uzishmaydi? Qizlarni ko'z uzmasligini tushunsak bo'ladi. Yigitlarni aniqlab qolishini ham. Xo'sh, endi tushungandirsan? A? Deyarli. Ha, agar biron muammo chiqsa, menga yoki Rahulga murojaat qil. Rahul deganing anavi yigitmi? Ha, u meni eng yaqin do'stim. Bizni bu yerda hamma hurmat qiladi. Hey, salom yigitlar. Salom. Ana Rahulning o'zi. Hi. Salom. Salom. Bizda bir qoida bor. Har bir yangi talaba ashula aytib berish kerak. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Rahul, sen kollej direktorimi qilsan? Nima bo'pti? Qoidaga hamma bo'ysunadi. Shunday emasmi? Shunday. Lekin Rahul, ovozingni o'chir. Tina. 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 Tina Malhotra. London. Universitet. Oxford. Menga qara. Baland ovozda hind tilida ashula aytasan. Butun kollej eshitsin. Hind tilida? Ha, hindcha. Yo nima, Londonda yashab, hind tilini esdan chiqarmayman. Uzr, bir daqiqa. Rahul, u direktorimizni qizi axir, uyatmasmi? Agar u qizini hindchaga o'rgatmagan bo'lsa, unda qanday qilib bizni o'qita oladi? Qisqasi, qo'shiq aytishga to'g'ri keladi oyim qiz. Qani bo'la qol, bizni ortiqcha kutishga vaqtimiz yo'q. To'g'rimi? Yigitlar, to'g'ri. Qani, marhamat. Londonda yashasam ham, men kimligimni unutganimcha yo'q. Sen ham buni. Esingdan chiqarma.
Hey Tina, bu benim joyim. Kechirasan. Mayli, hech qisi yo'q. Salom yigitlar. Salom bergan xonim. Shunday qilib. Bugungi darsimiz mavzusi nima bilasizlarmi? Menimcha yo'q. Romeo va Julietta. Voqiy sevgi tarixi. Biroq darsni boshlashdan oldin sizlardan so'ramoqchiman. Sevgi to'g'risida qanday fikrdasiz? U haqda nimalarni bilasiz? Sevgi nima o'zi? Xo'sh, sevgi degan nima degani? Kim javob beradi? Xohlovchilar bormi? Demak, hech kim. Ha, yaxshi, unda Tina, qani aytchi, sevgi degani nima? Men bilmayman. Hoy Anjeli, bas qil. Gapir. Sevgi degani nima? Sevgi ha, mayli, bo'pti. Xo'sh, kim javob beradi? Rahu. Sevgi degani nima? Sevgi mi? Sevgi bu do'stlik degani. Agar u meni eng yaxshi do'stim bo'la olmasa, unda biz bir-birimizni seva olmaymiz. Do'st bo'lmay turib sevgi bo'lish mumkin emas. Bu juda oddiy. Muhimi tushunarli. Yaxshi, yangi fikr. Demak, sevgi bizning tushunchamizcha bu do'stlik degani. Xo'sh. Mo'tsa do'stlik. Men bilan do'st bo'lasanmi? Okay. Bo'pti. Menga qo'ng'iroq qilishyapti-ku. Alo? O, uzr, janob Malxotra. Bu men bergan xonimman. Bir daqiqa. Xo'sh, gapiring. Bemahalda bezovta qildim shekilli. Ishonchim komilki, nima bo'ladi-ya, mendan xafa bo'lmaysiz. Qulog'im sizda, gapiravering. Qo'ng'iroq qilib shuni aytmoqchi edimki, barcha mashg'ulotlar tugadi. Ertaga musobaqada kollejimiz birinchi o'rinni egalladi. Bunga shubhalanmasa ham bo'ladi. Buni hammasi sizni sharofatingiz tufayli. Buni faqat siz uchun qilyapman, janob Malxotra. Voy, rostdanmi? Ha, bo'lmasam-chi? Oh, Berganza xonim. Ой, жаным! Энди навбат Авлиё Ксавьер коллежнинг талабаларига. А, бу бизнинг коллеж. Ксавьер, Ксавьер, Ксавьер. Нима? Эй, Худо. Ular kela olmaydimi? Ularda komendantlik soati ekan. Chiqib ketolmayapmiz, deyishyapti. Endi nima qildik? Biron chorasini topish kerak. Topdim. Nima? Ha. Yo'q. Agar yordam bermasanglar, sharmanda bo'lamiz. Janob Malxotra, lekin biz nimayam qila olardik? Ashuni aytishni, o'yinga tushni bilmasang. Tomoshabinlar bizni haydab solishadi. Buni iloji yo'q. Ha. Bo'lmaganga. Iloji bor. Sizlardan ortiqcha harakat talab qilinmaydi. Ular ashulalarning fonogrammasini bizda qoldirishgan. Siz faqat kinolardagidek og'zingizni ochib yumib tursanglar bu yana. Bu yoqdan biz fonogrammani qo'yib yuboramiz. Tamom va salom. Sizlar bo'lsa raqsga tushasizlar. Kelishdikmi? Nechalik? Yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi degani nima so'? Albatta bo'ladi. Mana bunday qilasizlar. Rot the camera, Mr.
derhal yedi. Baba! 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 Belki yolda kılarsız. Hoş? Yok. Çımadım. Nega yolda yapsızlar? Akır... Axir kollejni obro'si nima bo'ladi? Bunaqada hammaga sharmanda bo'lamiz-ku. O'ylab gapiryapsizlarmi? Come on, Rahul. Mayli, Rahul. Kollejimizni obro'sini himoya qilsak qila qolaylik. Okay. Yaxshi. Bilardim shunday deyishlaringni. Tina, yur biz bilan. Yo'q, men bora olmayman. Nimaga endi? Anjali. Uni tinch qo'y. Ketdik. Kasetani qo'ying. Playni bosib oling. Qaysi biri edi? Tum to thehre pardesi. साथ क्या निभाओगे तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या निभाओगे तुम बुने मासे जलो मां खुद रहा बिलमाई बॉस के कैसे था ना कोई भी वारत मान वो खंडे भी माने ली शराब नियम मूसीका नियम उचरीलार
o'chog'i yo'q-ku, bevaning sochi yo'q, iskema ham chalay. Ha? Va siz bu zotni qasanday chaqirsiz? Voy. Layamizni ko'rib, nima esing bo'ladi? Hazillashdim. Rahmat. Kafedan bor. Menimcha. Menimcha xona issiq bo'lsa kerak. Lekin tashqari biroz salqinroq. Kira qol. Taklifing uchun rahmat. Yotsam maylimi? Mayli, yota qol. Yaxshi kravat ekan. Nega qaqqayib tursan? O'tir. Rahmat. Qo'lingdagi kitob er xotinni o'ldirgan xizmatkor haqida emasmi? Hali shuni o'qib o'tiribsanmi? Mendan so'rasang bo'lardi, buni o'qiganman. Qani, bunda gapirib ber. Uncha qiziqarli emas. Er xotin dam olgan ikki oylik safarga chiqishadi. Yo'q, bu haqda emas. Bo'lmasa nima haqda? Ibodatxonada boshlagan gapingni aytaman. Ibodatxonada eslolmayapman. Nahotki? Chin so'zim? Haliga erkak kishining boshi onasi, Mabuda Durga va yana kim oldida egiladi derding? Kim oldida? Xo'sh, yana kim oldida? Rahul. Tina? Rahul. Tina? Dadam. Tina, xonangdamisan? Voy, ovozingni o'chir, Rahul. Dadam kelyaptilar. Voy, endi nima qilamiz? Endi sharmanda bo'lamiz. Ovozingni o'chir deyapman. Hozir kel bu yerdan. Bo'lmasa sharmanda bo'laman. Bo'la qol, keta qol deyapman. Bo'la qolsang, keta qol. Jim. Yana. Hozir narvondan ko'tarilaman-da. Nima deysan? Fanarni oling. Rahmat. Kim u? Kimsan? Yuzimni berkitib olsam, ular mendan qo'rqishadi. Zina qani? Qayoqqa yo'qoldi? Zina. Janob Malxotra. Tinchlikmi? Nega o'z uyingizga o'g'rinchi kiryapsiz? Buni kulgili yeri yo'q. Rahul, nima qilyapsan bu yerda? Sen yoningga ketayotgandim. Nimaga? Qara yulduz uchdi. Pastga emas, osmonga qara. Agar yulduz uchganda tilaytilasang, u albatta amalga osharkan. Chindingmi? Sen bunga ishonasanmi? Kel, sinab ko'ramiz. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. तुम पास आए यूं मुस्कुराए
तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। चैन खोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। तन्हाई में दिल यादें संजोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। سلام خانم. سلام راهو. راهو سلام بردیک. خزمتکار اولدرده. وای قزلر قریلر کم کلی اپده های های سلام یکیدلر سلام خوش قلی یاختم سینگه چنگی اوخشدم بی Kaman ala yarash bu? Takılma, baskı. Baskı da yapma. Oh, my God.
Men ahmoqman. Ahmoq. Senga o'xshab chiroyli bo'lmoqchi edim. Lekin hech narsani uddalay olmadman. Sen go'zalsan, Anjali. Judayam chiroylisan. Aldama. O'zing ko'rding ularni ustimdan kulishganini. Ular menga o'xshagan o'xsarlar. Sen haqiqatan ham go'zalsan. Sen juda dilbar, yoqimtoy qizsan. Ana u men orqalardan yugurib yurganlarga o'xshagan befarosat emassan. Agar sal imo qilsang bo'lgani, xohlagan yigiting orqangdan yugurib keladi. Faqat imo qilsang kifoya. Istaganimmi? Istaganing. Istaganimmi? Ha, faqat u shakkur bo'lmasa. Bu lab bo'yoqni qayerdan olding? Sinfdosh qizlar beruvdi. Ey berahim muhabbat, Majnunni telba qilgan muhabbat, meni nima qilib qo'yding muhabbat? Dada. Demak Rahul. Dada. Nima dada? Mendan hech narsani yashira olmaysan. Lekin Rahul? Rahuldan boshqa yaxshirog'ini topa olmadingmi? Bo'ldi qiling dada. Shu ham kuyov bo'ldi-yu. Lekin menga boshqasi ham yoqmasdi, faqat Rahul emas. Nega? Chunki sen meni tashlab ketasan-da. Men sizni yaxshi ko'raman, dadajon. Ey, dobro. Muammoning hammasi ham shunda-da. Chunki men ham seni yaxshi ko'raman, qizim. O'shunga sevgi izhor qildingmi? Menimcha, uni ancha sevsa kerak. Tina. Yo'q, Tina. Rahul faqat seni sevadi. Anjali uni yaxshi do'st, xolos. Ana shunaqa. Yo'q, dada. Mustahkam do'stlik doimo haqiqiy sevgini yashirib turadi. Ularga xalaqit berishni istamayman. Butun kollej biladi ularni faqat do'st ekanligini. Bor, bora qol qizim, unga sevishingni ayt. Lekin bilmadim, u meni sevarmikan? Axir ustimdan kuldi-ku. Sevgini umrbod qalbingda saqlab yura olmaysan, unga aytishing kerak. Men seni sevaman. I love you. Men seni sevaman. Shit. Chinursan. Men bu haqda kimgadir aytaman deb xayolimga ham keltirmagandim. Lekin men haqiqatan ham seni sevaman. Shit. Chinursan. Lekin ishonchim komil. Buni unga ayta olaman. Necha marotaba o'yladim. Mana hozir yoniga boraman-u aytaman. Boraman-u aytaman deb. Lekin hech botina olmasdim. Xayolimda xuddi u... U bilasanmi? U? Tina. Kel, sen bilan mashq qilib olaylik. Sen Tina, men Rahul bo'laman. Boshingni ko'tar. Mana shunday. Xo'sh. Men? Men seni sevaman. Men ham seni sevaman. Uyam, menga shunday dermikan? Ha? Come here. Unga sevgi izhor qilaymi, nima deysan? Bugunmi?
Kechirasiz xonim. Rahul, men poyezdning oxirida bo'laman. Yaxshi. Anjeli. Anjeli. Bir daqiqa. Qayoqqa ketyapsan? Uyga. Nima? Dadamdan xat oldim. Ular o'zlarini yomon his etayotgan ekanlar. Men uyda kerakman. Yolg'on gapiryapsan. Hech qanday xat kelgani yo'q. Men borishim kerak, Rahul. O'qishing nima bo'ladi? Yur. Men ketishim kerak, Rahul. Yo'q, avval bitiruv imtihonlarini topshirasan, keyin ketaverasan. Kollejni tashlab ketmoqchimisan? Men qaytmayman. Men qaytmayman, Rahul. Men qaytmayman, Rahul. Demak, sen nafaqat kollejni, balki meni ham tashlab ketmoqchisan. Hech narsa demasdan-a? Quloq sol. Eshitishni istamayman. Rahul, men ketyapman. Ketaver. Men ketyapman. Ketaver. Rahul. Menga endi baribir. Tarona.tv
eng yangi kinofilmlar olami. Anjali. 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 Anjali, ketma. Men kim bilan basketbol o'ynayman? Birontasi topilib qolar. Nega ketyapsan? Dadam chaqiryaptilar. Menchi. Endi Tina bilan o'ynaysan. Nima, seni joningga tegdimmi? Axir seni qizlaring ko'p-ku. Men endi qizlari ortidan yugurmayapman. Nega unda meni ketimdan yuguryapsan? Seni sog'inaman, Anjali. Seni sog'inaman. Albatta, men ham seni sog'inaman. Men Rahul bilan Anjali o'rtasida turganimni tushundim. Ehtimol unday emasdir. Balki men ikki do'st orasida turgandirman. Anjalining sukut saqlashi menga hammasini bayon etdi. Aminmanki, u dadangni sevardi. Shunday sevardiki, hatto men ham shunchalik seva olmasdim. U hech qachon qo'ng'iroq qilmasdi. Bizga bironta xat ham yo'llamasdi. U bizning hayotimizdan butunlay yo'q bo'lib ketdi. Dadang doim sevgi bu do'stlik derdilar. To'g'ri, men uni do'sti bo'ldim, lekin baribir haqiqiy do'sti bo'la olmadim. Men dadangni juda yaxshi bilaman. U yolg'iz, biroq bu haqda hech kim aytmaydi. Unga hayotda do'st yetishmaydi, sevgi yetishmaydi. Uni do'sti ham, sevgisi ham o'sha Anjali. Unga Anjalisini qaytar. Mayli, Anjali dadangning hayotini mazmuniga aylansin. Dadangning birinchi muhabbatini qaytar, qizim. Anjali bilan Rahul bir-birlari uchun yaratilgandirlar. Bu haqiqat. Meni yolg'iz tilagim shu. Onangning tilagini bajo keltirasanmi, qizim? Dadangga birinchi muhabbati bo'lmish Anjalini qaytarasana, tilagimni bajar. Sendan iltimos, aytganimdek qil. Birinchi qism tugadi. Xudoyim, senga hamd va sanolar bo'lsin. Noming shon-shuhratga to'lsin. Salom qizaloq, tug'ilgan kuningni tabriklayman. Kechirasiz soya. Om jay jagdish hare. Om jay jagdish hare. Swami jay jagdish hare. Bhakt jano ke sankat, dast jano ke sankat. क्षण में दूर करे हेलो हेलो हां जी मैं बोल रहा हूं हां बु मैं मौखतरमन ertə kelasizlar mı ha ertaga biz dehlida fardobod poyezdiga chiqamiz soat 4 da jo'naydiganmi ha o'shanisiga nima qilyapsan menmi
sochimni bo'yayapman. Yo'q, sizga emas. Xizmatkorlaringizga gapiryapman. Biram beodobki ular. Unda men sizlarni vokzalda kutib olaman. Esingizdan chiqmasin. Bo'lmasa yana oldingi safardagi sarson bo'lamiz. Xavotirlanmang. Bu gal esdan chiqarmayman. Aytgancha, xudoyini nima qilamiz? Men xavotirlanmang. Men hamma narsani o'zim bilan olib boraman. Unday bo'lsa yaxshi. Neelam Show. Salom yoshlar. Men Neelamman. Efirda siz sevgan Neelam Show ko'rsatuvi. Bugun biz sizlarga yangi o'yin o'rgatamiz. Bu o'yinda ishtirok etishni xohlaysizmi? Ha. Bu juda oddiy o'yin. Men istagan so'zni aytaman. Sizlar? Sizlar esa miyingizga kelgan birinchi so'z bilan javob berasizlar. Yagona sharti o'ylashga vaqt berilmaydi. Tushunarlimi? Qani? Tayyormisizlar? Marhamat, boshladik. Kel, birinchi sendan boshlaymiz. Bulut. Kechirasan, vaqting tugadi. Bulut. Yomg'ir. Yaxshi, chiroyli. Yoqimli. Juda yaxshi. Rahmat. Sezgi. Muhabbat. Yaxshi, muhabbat. Sima. Nima? Meni sevasanmi? Ha. Ana ko'rdingizmi aziz yoshlar, qanday foydali bu o'yin. Sevgi so'zini beixtiyor tilingizdan otilib chiqishini sezgan bo'lsangiz kerak. Yana efirda ko'rishguncha, xayr. Qo'ying. Bu ahmoqona o'yin. Yo'q, ahmoqona emas. Mayli, kelishdik. Boshqa bu shouni ahmoqona deb atamayman. Xo'sh, qanday o'ynaymiz? Tayyormisiz, tata? Tayyormisiz, deyapman. Unda boshladik. Seksi. Buva. Voy, yaramas. Jiddiyroq o'ynash kerak, tata. Men qanday o'ynayapman? Tata, vaqtingiz tugadi. Suv ichdim, xolos. Ana endi tayyorman. Bulut. Osmon. Aqlsiz. Tata. Muhabbat. Do'stlik. Quyosh. Oyi. Endi sening navbating. Anjali. Sharma. Sharma? Yey. Qaysi Anjali Sharma? Kim u? Kim u? Hech kim? Ayta qoling, tata. Axir bugun tug'ilgan kunim-ku. Xo'sh, nima bo'pti? Anjali Sharma degan bir qiz bilan o'qiganman kollejda. Kollejda? Ha. U meni do'stimidi? Do'sting? Ha, eng yaxshi do'stimidi. Ismi chiroyli ekan. O'zi qanaqa edi? Umi. U boshqa qizlarga sira ham o'xshamasdi. U ko'proq o'g'il bolaga o'xshab ketardi. Hamma qizlar bo'yanib, kiyinib yursa, Anjali basketbol o'ynardi. Kiyinishda ham menga o'xshab kiyinardi. Xudo haqqi. Anjali juda kulgili edi. Bo'yanish, kiyinish nimaligini umuman bilmasdi. Yetarlimi yo yana biron nimani bilishni istaysizlarmi? U hozir qayerda? Bilmadim. Qachon seni uzatar kimman deb yurardim. Anjali, mana niyatimga yetdim, xudo xohlasa. Aytgancha, to'y kunini aniqlash uchun avliyo ota keladilar. Bunisini ko'rsatchi. Buncha yasan-tusan qilmasa, yura qol. Bir pas poylashsa nima qipti? Hozir chiqaman. Oh, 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 oh
घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने मेरी हर धड़कन क्या बोले है सुन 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 सुन
دل کے بدلے میں دل کا نذرانہ دینے میری ہر دھڑکن کیا بولے ہے سن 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 ساجن کی گھر آئے ساجن کی گھر آئے دلہن کیوں شرمائے ساجن کی گھر آئے ساجن کی گھر آئے ساجن کی گھر آئے دلہن کیوں شرمائے ساجن کی گھر eski manzili, yangisini bilmayman. Buvajon, nahotki topish shunchalik qiyin bo'lsa? Bilmasam qayerdan olay? Uyat. Kollej direktor talabasini turar joyini bilmasa ya. Uni bunga nima aloqasi bor? To'xtachi. Menimcha Anjali Sharmani qayerda yashashini bir odam bilishi kerak. Kechirasiz, janob direktor. Biroq men hech kimga manzilingni bermayman deb Anjiliga so'z berganman. Menga afsus, men sizga ishongandim. Janob direktor, tushunaman. Lekin va'damni buza olmayman. Uzr, xolajon. Men ismimam Anjili. Nima, menga ham aytmaysizmi? Janob direktor, bugun uni unashtirish marosimi. Bu haftada uning to'yi bo'ladi. Anjelina onasi bir avliyoni juda hurmat qiladi. To'y kunini aniqlash uchun o'shani taklif etgan. Men ertaga ularnikiga boraman. Qisqasi sizlar biroz kechikdinglar. Yo'q. Yo'q. To'y bo'lmaydi. Chunki men oyimga va'da berganman. Aytingchi, avliyota. Xo'sh. To'yni qaysi kunga belgilasak ekan? Mana, Amanni muchal taqdimi. Gap shundaki, Aman Londonga qaytishi kerak. To'y shu oyda bo'lganda yaxshi bo'lardi. Sal ilgariroq kelganingizda edi. Men qayerdan bilay? Yulduzlar hozir Anjiliga yordam qila olmaydi. Taqdir uni sergaklikka chorlamoqda. Demak, yanagi oyga. Yo'q, keyingisida ham mumkin emas. Dekabrdan oldin to'y qilishni xayolingizga ham keltirmang. Hello. Xudoga men Allohning buyuk karomati haqida ko'p eshitganman. Lekin bugun uni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Alloh qizning duoi ibodatlarini eshitdi. Dekabrgacha to'y bo'lmaydi. Anjali? Sendan bir narsa so'rasam bo'ladimi? So'rayvering. Sen baxtlimasan, qizalog'im. Bu nima deganiz, oyijon? Albatta baxtliman. Unashtirish marosimini orziqib kutyapman. Aman o'zi yaxshi yigit. U meni sevadi. Qolaversa, sen-chi, uni sevasanmi? Gapir, Anjali. Anjali.
Men bir marta sevib o'lganman. Bunga ko'p yil bo'ldi. Endi boshqa sevib olmasam kerak. Bu yoqqa peshonamga yozilganini ko'raveraman. Nima? Mening qizim turmushga sevib sevilibmas, peshonamga yozilgani bo'ladi deb chiqadimi? Aql bovar qilmaydi. Men ham onaman. Va seni baxtli bo'lishingni istayman. Sevgan yigitingga turmushga chiqib, qo'shiq qarishingni xohlayman. Bu bilan turib o'zingni chohga tashlash bilan barobardir. Meni nasihatim shu. Qolganini o'zing hal qil. Obbo, jonimga tegdi bu hamd sanolar. Mayli, faqat sen uchun. Avliyoda yana fotiha o'qidilar. Axboroting uchun o'sha avliyo meni to'yimni qoldirdi. Hech o'ylab o'yimga yeta olmayman. Buni ortiq eshita olmayman. Bu hatto xudoga ham malol keladi. Xudodan hech narsa iltijo qilishni xohlamaysanmi? Nima keragi bor? Shundoq ham sen menikisan. Biz to'rtta farzand ko'ramiz. O'ylashimcha bu ishni men bajarishim lozim, xudo emas. Shunday ekan. Aman. Aman, salom, salom. Kecha uyinga borgandim. Nega yo'q eding? U nima deyapti? Hay, naroro turib turgan. Voy, qaraganda shunday pahlavonni qayerda topding? Salom, salom. Qanday yoqim toy bola. Shirinligini-chi. Voy, yeb qo'yding, keladi-ya. Ularga nima kerak o'zi? Aqldan ozishganmi? Mara, tur. Oydin tunda shunaqasi bilan sayr qilsang-da. Hech narsaga tushunmayapman. Qani-qani boringlar. Yana fotiha o'qiladi. Salomat bo'linglar. Anjeli, seni telefonga chaqirishyapti. Sizga katta rahmat. Senga ham katta rahmat. Alo? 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 Men seni sevaman. Aman. Menda bir muammo paydo bo'lib qoldi. Nima? Meni yolg'iz tashlab ketma. Bilolmayapman, kim ekan qo'ng'iroq qilayotgan. Axir sen bir oyga yozgi lagerga ketyapsan-a? Sen ham Mumbayga ketyapsan-ku? Lekin men bir kunga borib kelaman. Sen bo'lsang bir oyga. Bilasan-ku, aman. Men u yerga har yili boraman. Simlada bolalar nashr aytish va raqs tushishga o'rgataman. Bolalar hayotingning mazmuni. Faqat men hech kimga kerak emasman. Alo. Chamamda meni sevmaydiganga o'xshaysan-a? To'g'ri, sevmayman. Menga turmushga ham chiqmoqchimasan? Xuddi shunday xohlamayman. Unda men seni qo'lingdan ushlab zo'rlik bilan bo'lsa ham nikoh gulxoniga olib boraman. Zo'rlik bilan? Albatta. Nahotki shunga jur'at eta olsang. Mana ko'rasan. Men shu yerda qolaman. Sen Simlaga ketaver. Tamokan. Yozgi lagerga? Yozgi lagerga, Simlaga? Nima? Yozgi lagerga, Simlaga? Yo. U yerda qor ko'p, bu xavfli. Bu yozgi lagerda-da. Yo, hech qayerga bormaysan. Taqvor. Dada, axir u yerda shuni aytish va raqsga tushishni o'rgatishadi. Men esa shuni aytish, o'yinga tushishni ham yoqtiraman. Shuni aytish, raqsga tushish qachondan beri? Yo'q, ruxsat bermayman. Tamom va salom. Dada, bu adolatdanmas. Men yo'q dedim. Nega axir o'g'lim? Oyi, siz uni haddan ziyod erkalatib yuboryapsiz. Bunaqada boshimizga chiqib oladi. Nega yo'q deysan? U men bilan boradi-ku. Ko'p
Yok Anjali. Xo'p, deng qo'yib yuboring. Yok. O'chir ovozingni. Yok dedim mi? Yok. Hech kim hech qayerga bormaydi. Bas. Men bilan gap talashma. Tushunarlimi? Yetar. Meni tushundinglarmi? Yaxshi. Xafa bo'ldingmi? Kechir meni. Mayli. Okay. Xudoga shukr. Lekin bu yozgi lagerga borasan deganim emas. Tushunarlimi? Men boshqa bu haqda eshitishni ham istamayman. Dada. Nima? Shimizni kiyib oling. Kiymayman. O'zlaring kiyilarsizmi? Nega kulasan? Haydovchi, mashinani olib chiq. Anjali, bordi biz ketib borsak, nima deb o'ylaysan, dadang u yerga borarmikan? Esizdami buvijon? Bir gal men kasal bo'lganimda dadamlar safarda edilar. O'shanda men qattiq yotib qoluvdim. Esizdami? Ha, esimda. 4 yashar eding o'shanda. Dadam ham ishlarni tashlab yetib keluvdilar. Xo'sh. Men bu eksport siyosatini barbod bo'ladi deb o'ylayman. Kechirasiz. Hech qisi yo'q. Eksport bo'yicha konferensiya komissiyasi eshitadi. Salom. Menga janob Matrani chaqirib bera olmaysizmi? Kim so'rayapti? Anjali. Anjali, yaxshi. Eksport bo'yicha konferensiya komissiyasi eshitadi. Salom. Dada nolay? Dadiz? Hoy, dadang kino yulduzi emas, ismini ayt. Alo, iltimos, meni janob Rahul Xanna bilan ulasangiz. Kim so'rayapti? Anjali. Anjali? Anjali? Yozgi lagerga jo'natganingizni aytgida go'shakni qo'y. Janob Rahul Xanna, sizni telefonga chaqirishyapti. Salom, men Rahul Xanman. Ikkinchi kabinaga kiring. Rahmat. Kechirasiz. Hech qisi yo'q. Salom, jongina. Alo. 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 Aman, men hech narsa eshitmayapman. Lekin men yaxshi eshityapman, gapiraver. Salom azizim. Salom. Men seni juda sog'indim. Alo. Ertagardalab men yozgi lagerga ketyapman. Qayerga deysan? Yozgi lagerga. Yana o'zboshimchalik qilyapsanmi? Men axir senga yo'q dedim-ku. Jongina, seni o'pib qolaman. Men o'pib qo'y. Sen onang bilan gaplashyapsan. Ahmoqona qizim, onamni vafot etganiga 10 yil bo'ldi. Voy, u meni tiriklayin ko'mdi. Yana qaytaraman, hech qanday yozgi lager yo'q. Nega menga baqiryapsan? Chunki aytganimni qilmayapsan. Agar lagerga ketib qolsang, qaytganimdan keyin mendan kalta kiyasan. Sen esini yeb qo'yibsan. Anjali. Dadang jinni bo'lib qopti. Anjali? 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 Qandaydir tushunmovchilik bu. Rahul qandaman, juda xursandman. Menimcha bu aloqachilarning xatosi bo'lsa kerak. Ishonchim komilki, meni Anjaliyim senikidan chiroyliroq. Yo'q, meni Anjaliyim eng go'zali. Bo'lishi mumkin, lekin men Anjaliyim undan-da go'zal. Men Anjaliyim, meni 8 yoshli qizalog'im. Shunaqami? Unday bo'lsa, sen Anjaliyim menikidan go'zal ekan. Yaxshi qoling. Uchrashguncha. Dio papa, pari dadi olmayapti. Siz dadajon, biz sizga hech narsa demay yozgi lagerga jo'natib ketdik. Lekin o'zingiz bilasiz-ku, mendan qadar ashula aytish, raqsga tushishni juda ham xohlayman. Biz buvam ikkimiz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Sog'ing. Shunday bo'lgani uchun kechiring. Anjali. Men buni shunday qoldirmayman. Anjali. Salom bolalar. Yozgi lagerimizga xush kelibsizlar.
sizlarni kamina, ya'ni lager boshlig'i polkovnik Almerov qutlaydi. Muncha nimjonsan? Sal semirishing kerak. 30 kilo. Yaxshi o'taver. O'taver. Xo'sh, 80 kilo. Yo'toba. Baqaloq ekan-u, kimsiz? Men buvisiman. Kimni buvisi? Anjelik Xananing. O'zlari kim bo'ladilar? Menmi? Lager boshlig'iman. Menga qarang. Bizning lagerda qarindoshlar bo'lmasligi kerak. Nima deding? Lekin men Anjelini bu yerda yolg'iz qoldira olmayman. Nima? Sen Anjelik xonimni ko'rmadingmi? Anjelik xonimni ko'rmadingmi? Nima? Nima? Voy, ingliz bayrog'i. Meni Hindistonimda-ya. Hozir uni tazini berib qo'yman. Almera. Shundaylarmi? Almera. Endi. Ya? Nima? Nima gap yana? Uyalmaysanmi? Nega bu yerga ingliz bayrog'ini osding? Men Angliyani sevaman. Inglizlar davrida otam tikuvchi bo'lganlar. Bu bayroqni ular o'z qo'llari bilan tikkanlar. Bundan chiqdiki, hali ham o'shlarga xizmat qilarkansan-da. Uyatda. Sen bolalarga bizni Hindiston naqadar buyuk davlat ekanligini uqtirishing lozim. Kimni Hindistoni? Uzr. Sen isming nima? Anjeli. Hey, to mera nomi. Ya, adash ekamiz, salom. Nega sizga Anjeli deb ism qo'yishgan? Bilmadim, ehtimol ota-onamga shu ism yoqqandir. O'zingachi? Nega Anjeli deb ism qo'yishgan? Chunki meni ota-onamga siz yoqqansiz. Qaha hayi biz qayoqqa qo'y? Bo'ldi yana bu Almera. Namaste. Yaxshimisiz? Almera? Meni duo qiling, onajon. Almera? Ya, meni tinch qo'yasizmi, yo'qmi? Tinch qo'yaman, tinch qo'yaman. Faqat oshxona qayerdaligini aytsang bas. Qayerda ovqat tayyorlashlarini ko'rmoqchiman. Nima? Keyin bu yerda ibodatxona qayerda? Hech qayerda. Nima? Unda biz qayerda ibodat qilamiz? Xonim, bu yer sizga ibodatxona emas. Nima? Bu yerda ertalab ibodat qilinmaydimi? Tag'in qanaqa ibodat? Almera! Yulduz sanayapsanmi? Yulduz sanayapsanmi deyapman. Tovba. Xayrli tun, janob Almera. Xayrli tun, azizam. Xudoyim. O'tinib so'rayman. Dadamga yordam ber. U bizsiz zerikmasin. Biz bo'lmasak, u hech narsa qila olmaydi. Maylimi? Iltimos, yordam ber. Qo'lga tushdingmi? Ha. Anjeli xonim, salom.
Nega faqat otangga yordam so'raysan, onangachi? Xudodan onamga nima ham so'rashim mumkin? Bu nima degani? Chunki onam Xudoning dargohida. Nima kerak bo'lsa, o'zlari so'rab oladilar. Hey, mayli. Endi yotib uxla. Yaxshi tushlar ko'rgin. Tamam. Stand by crew. Roll camera. Diqqat, kamera tayyormisizlar? Hi guys, salom yoshlar. Efirda Nilim Show ko'rsatuvi. Yana jonli efirdamiz. Odamni ko'pligini qaranglar. Yoshlar, bu men Nilimman. Siz sevgan Nilim Show xonadoningiz mehmoni. Har gal men sizlarga biror yangi narsa ko'rsatishga harakat qilaman. Bugun navbat ishqiy nomalarga. Xo'sh, kim ishqiy noma yollaydi? Qani kim? Men. Siz ishqiy noma yollaysizmi? Juda yaxshi. Kimga yo'llamoqchisiz? Suparnaga. Suparnaga? Kim u? Yaxshi ko'radigan qizim. Unda marhamat, gapiring. Marhamat. Suparna, menga boshqa qo'ng'iroq qilma, chunki men boshqasini sevib qoldim. Bechora Suparna. Yana kim gapirmoqchi? Xohlovchilar bormi? Qani, marhamat, chaqonroq bo'linglar. Qani, kim yana gapirmoqchi? Men gapirsam maylimi? Bu yoqqa keling. Salom, Nilim. Marhamat, so'z sizga, gapiring. Meni yolg'iz gapim bor, xolos. Bu jonli efir. Bilaman, bilaman. Kameraga qarang. Men uchun bu juda ham muhim. Sizni butun Hindiston ko'ryapti. Anjali. Hi. Salom. I love you, Anjali. Men seni sevaman. Ha, men seni jonimdan ham ortiq ko'raman. Nega meni tashlab ketding? Bilasan-ku. Sensiz tura olmayman. Tezroq qayt. Tezroq qayt, bo'lmasa iltimos qayta qol. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Kim u Anjali? Anjali meni 8 yoshli qizalog'im. Qandaydir ahmoqona yozgi lagerga ketib qopti. Iltimos ayting, qaytsin. U sizni hurmat qiladi, sizga quloq soladi. Anjali, dadang seni juda ham yaxshi ko'rarkanlar. Orqangga qayt. Seni juda ham sog'inibdilar. Uyinga qaytgin, xo'pmi? Salom, ertaga uchrashuvingiz bor. Men Londonga bilet buyurib qo'ydim. Yaxshi, tushundim. Ertaga tug'ilgan kuni kutaman. Rahmat. Janob Xonni unutmang, ertaga uchrashuvingiz bor-a? Dada? Nima? Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sita Ram Raghupati Raghav Raja Ram Patit Pavan Sita Ram Raghupati Raghav Raja Ram Raja Ram Raja Ram Raghupati Raghav Raja Pavan Sita Ram.
سلام. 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 انجلی. قلی اخوالارین یخش موز؟ نمیده. بلسن مالگی جدا چلیب کتیب سن. سر اینگم او سینگی ارشب ده. تینانا وفات ادگنانا بلمگم دم. کیچر. qayerdan ham bilarding? Axir butunlay yo'qolib ketding-ku. Ha. Men manzilimni o'zgartirdim. Lekin do'stlarni o'zgartirib bo'lmaydi. Menga do'st kerak bo'lganida sen yonimda bo'lmading. Nima? Ikkinchi marta uylanmadingmi? Sen yo'q deding, bo'lmasa senga uylangan bo'lardim. Qo'ysin-chi. Bilasan, Anjeli. Biz bir marta yashaymiz, bir marta o'lamiz. Uylanamiz ham bir marta. Keyin esa. Keyin bir marta sevamiz ham. Nima, turmushga chiqqaning yo'qmi? Sen yonimda yo'q eding. Ko'rdingmi, yulduz ichdi. Hali ham bunga ishonasanmi? Yo'q. Sen-chi? Men? Ha.
Hamayli. Nima? Men bora qolay. Xayrli tun. Anjali. Anjali. Nima? Nima tilak qilding? Yaxshi yotib tur. Yaxshi yotib tur. Ertagacha. Yaxshi yotib turmish. Buvi. Xo'sh, nima gap? Hech gap, buvijon. Ular qo'yib birinchi uchrashuvga chiqqanda gaplashishdi. Xayrli tun, Rahul. Xayrli tun, Anjali. Ha, yomon bo'pti, yomon, yomon. Endi nima qildik? Biron chorasini topish kerak. Chorasini? Voy, top. Xudoga iltijo qilsak, albatta iltijoyimizni qabul qiladi. Ha, yaxshi. Iltijo bo'lsa iltijoda. Ey, Xudoyim, ayt, biz nima qilaylik? Topdim. Endi ko'radiganingni ko'rasan, o'ldiraman. O'zingni o'ldiraman. Ey, bo'ldi, bo'ldi, bas qilinglar. Nima, jinni bo'lib qoldinglarmi? Bas qilinglar. O'g'il bolalar qiz bolalar bilan urushmaydi. Kim seni bo'lsa? O'zi birinchi bo'lib boshladi. U bo'lsa qiz bolalar basketbol o'ynamaydi dedi. Ha, qizlar basketbol o'ynamaydi. Kim aytdi senga buni? Siz. Chunki Anjali xonim sizni doimo basketbolda yutgan. Jim bo'l. Jim. Har doim emas. Ba'zida yutqizganman. Rahul, har kuni yutqizarding. Yo'q, men emas. Sen har kuni yutqizarding. Yolg'on. Yo'q, Anjali. Ha, Rahul. Bolalarga yolg'on gapirish yaxshi emas. Hali men yolg'onchimanmi? Ha, sen yolg'onchisan. Sen faqat g'irromlik qilib yutarding. Meni g'irromchi deb atama. Sen g'irromchisan. G'irromchi, g'irromchi. Anjali, bas qil. Rahul g'irromchi. Men g'irromchi emasman. G'irromchi, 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 g'irromchi. Endi o'zingni ko'r. Yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, yetar, yetar bas. Mayli, o'tganishga salovat. Hozir hammani ko'z o'ngida men seni musobaqaga chaqiraman. Kel o'ynaymiz. Esini, Anjali. Nima? Qo'rqayapsanmi? Rahul? Rahul qanda hech kimdan qo'rqmaydi. Ha. Hozir ko'ramiz. Ko'ramiz. Yo, come on now. Qana, hamma baravariga. Rahul, Rahul, Rahul. Rahul, Rahul. Yana yutqazib qo'yasan. 8 yildan beri mashq qilaman. Qo'rqma, yutqizmayman. Solo. Sari, xalaqit qilmasdi bo'laymi? Nega urasiz? Hech kelma. Ha, nima bo'ldi? Jahling chiqyaptimi? Seni qarayu. Qani qani? Yana bir urinib ko'rchi, bo'la qol. Hey, to'xta. Hey, menga ber. Yurimi. Tetak.
Buni qara. O'ynashni bilmaganingdaki kech bo'lmasa g'irromlik qilmagin-da. Hey, men g'irromchi deyman. Hoy, sen g'irromchisan. Hey. Hey. Hey, get me. Ko'rdingmi? U yutqizdi. Oh,
کچھ کچھ ہوتا ہے مانیکی بو خط سنگی مانا بونسی سنگی قلع سالیلر بولیلر آنالاریز حتمزگی جواب یازش میابده دیب سیزلردن شکایت قلش یابده مین آنینگی اولیز دایم ایندامی یورده دیب عرض قلدم خوش رسم چیزشنی بس قلب گپنگی قلع سالیلر حاضر هم آنازگی حت یازده کلشتیک من؟ مانا بون ازد وار بونسی نیم انجلی سینما اینگی حت یاز سلام تینا اگر حاضر یانمزده بولگنیم دیده قزین انجلی بلن بیمانان غرور لنگم بولردین چونکه او اجایب قز باشقه چه بولش یه ممکن مز اخر اون اسم انجلی کن بلزم تینا قزل آقین سنگی جو دوشب گته ده اوشه قزله اوشه خسن او قویب قویگنده که سنی وزین خیشان ایلمزگی یچ میاد یه نادم شویده این ده هم از یخش بولده خوش بولا جانلر تیار مسیزلر قنه کلیلر چه مینسو صورت گولیف سمم آبا سلام جانب علمره سلام یخشی مسیز سریم یاخت مسینگه ها یاخکنده کی اوترایم ها البته اوترین یو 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 او یرگه ایماز یو قار راق خی یخشی یو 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 بلند راق یعنی بلند راق مینه غیقه خی دیبسن این یو قارگی چکار قویمخ چه شکلی یعنی براستی پر راق شو یرگه ما ها اوترین خوش، اینده قلعی؟ زور، گپ یوک رحمت، من تیار من خداگه شکر، دقت خلین بر، اکی، اوچ کلین قایل، آفرین جوده یخشه اونه شونده اوشلبتر، بر دقیقه نمه گپ جانب علمره حالی که نمدر یچ میابده کم در جایی دیم از این ده چه؟ این ده همه سی جایی ده این دالا خوال بر، اکی، اوچ شاش میلر، این ده فقط اکی اینگیز ناله من رحمت یخ را تریلر منشون دی یه در جناب علمیره شون داخم کب صورت که چوشتی که تو رو ما انجلی بولا قل ایلتماس بولا قلیلر پاکونی که بلکه کریم است در کرک انجلی کرک کل قل قرین آی جان اون نقدر گذر عجایب قصد انجلی حقیقتنم خسنده تینگی یک قصد راستم سیز مگنه کم من یخش یخش بله من انجلی بویرده یک قلی گوچون صورتلرنه تو باشا قلیب سن باشقنه میم قلی اما توی دیکه برده بولده اونگه چه بیم الان لوننگه بارب کلسین بولده یک بار آلمه من نمو چون چونگی قز ایزگی شامای من آمان من اونو ترمشکی چکشکی زورگه کندردم برده اینو قاسه چه آمان یوخ من که تا آلمای من
Uni qattiq sevasanmi? Ha. Lekin nazarimda u meni sevmaydigan ko'rinadi. To'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? U meni sevarmikin? Yo, yo'qmi? Oyijon. Aman. Sen butunlay aql qushingni yo'qotibsan. Javob bermadilar. Bugun yangi o'yin o'ynaymiz. U kinoni top deb ataladi. Ikkita komandaga bo'linamiz. Komanda A va komanda B. Qoidasi bunday. Bir komanda biror filmni xayolida o'ylaydi. Keyin shu komandaning o'yinchisi o'sha filmdan kichik sahna ijro etadi. Ikkinchi komanda esa uni qaysi filmligini topishi kerak. Lekin ovoz chiqarib hech narsa aytish mumkin emas. Savolinglar bo'lsa, o'yin boshlamasdan oldin beringlar. Shunday qilib boshladik. Qani bo'laman. Qo'limdan kelmaydi. Qani olg'a, Anjeli xonim. Yaxshi, yaxshi, bo'pti. Qaranglar, bu haligi. Yo'q, gapirish mumkin emas, bu g'irromlik. Bu g'irromlik, gapirish mumkin emas. Yaxshi, yaxshi. O'zingni qo'lga boshla. O'sh, qani? Bo'la qol. Yaxshi. Yeah, everybody, yeah. Qara zo'r bajaryapti. Cozinium. Ha, to'g'ri. Ha, to'g'ri, Rangila. Topdi. Qoyil. O'zing ham odamni yondirib yuboray deding. Rahmat. Kim so'zim? Yo'q, meni udala olmayman. Yo'q. Bo'lajon, bo'sh keling. Yo'q, qo'limdan kelmaydi, deyapman. Keganda qandoq, faqat chaqaroq bo'lish kerak. Boring. Qanoyjon, olg'a. Bo'pti. Yaxshi, lekin sen nariroqqa tur. Qayerga? Bu ana u yerga. Nima uchun, nima gunoh qildim? Shuning uchun tamom, vassalom. Yana sal nariroqqa. Hay, endi engash. Ha. Shundaymi? Ha. Mami Madhuri! Qaynona filmidan. Okay. Yaxshi. Endi meni navbatim. Bunaqa film yo'q. Yo'q, bor. Men yo'q deyapman. Bor deyapman, dada. Bor. Bunaqa filmni ko'rmaganman. To'xta, qayoqqa? Bor shunaqa film. Bor. Qaysi filmida? Mayli bo'pti. Shunday qilib? Hozir. Uch so'z. Tushundim. Uch so'z, keyinchi? Hozir. Rahul, nimani tasvirlayapsan? U aqldan ozdi. Rahul, men hech narsani tushunmayapman. Nimani ko'rsatmoqchisan? Come on, Rahul.
Qo'y Rahul, qoch. Sharmanda bo'lma. Ya. Nima? Men seni sevaman. Shuni qanday ko'rsatsam ekan? Qani, yana ko'rsatchi. Yo, unday emas. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Sen hatto shuni ham tasvirlab bera olmading. Epla olmadim. Agar epla olganingda, g'alaba bizniki bo'lardi. O parvardigor. Tezroq, tezroq. Beri kelinglar. Qani, bo'la qolinglar. Bo'lmasa shamollab qolasizlar. Tezroq, tezroq. Zontigingni berib tur. Bo'la qolinglar, bolajonlar. Zontigingni berib tur. Jinni pinni bo'ldingmi? Anjali. Anjali. Nima? Men juda sovqatdim. Yur men bilan. Yur. Musiqa yo'q-ku. Hey.
Men ham seni sevaman. Almira, mana bu yerdan chayka o'tyapti. Anjeli. Oyi, Anjeli qani? Kichkinasimi? Yo, kattasi. Bilmayman. Qayerda ekan? Anjeli. Rahul, men. Anjeli. Sen bilan gaplashmoqchi edim. Senga zarur gapim bor edi, lekin sen Yetta bela tuman. Shumi seni yozgi lagering. Hi guys. Salom bolalar. Hey. Hey. I know you. Men seni taniyman. From where? Qayerdadir ko'rganman hozir. Ha, telefonda gaplashgandik. Ha, to'g'ri. What's up? Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Qana qilib bu yerga kelib qolding? Hey. Bu o'sha seni Anjelingmi? Ha. Bu meni Anjelim. Bu esa meni Anjelim. Barakalla. Xuddi Michael Jordanning o'zisan, ha? Taniydi. Afsuski yutqazib qo'ydim. Nahotki. Hech ham ishongim kelmaydi. Xo'sh, kim yutdi? Anjeli. Sen Anjelingmi? Yo'q. Sen Anjeling. Men Anjelim? Basketbolda, ya? Aytchi, sen u bilan kollejda o'qigansan. Gapirberchi, u qanaqa edi o'zi? U hammaga yordam qo'lini cho'zar, barcha muammolarni hal qilardi. Men ham uni oldiga o'z muammolarim bilan tashlab yurdim. Senda qanday muammolar bo'lishi mumkin? Meni muammoim shundaki, uni juda sevaman. Tushunarlimi? Tushunarli. Sen qanaqa do'stsan o'zi? Hatto unashtirish marosimimizga ham kelmading. Fotiha bo'ldimi? Ha? Dekabrda to'yimiz. Men shunday fikrdaman. Menga qara, kursdoshingga ayt. Agar dekabrda to'y bo'lmasa, unda men basketbolda o'ylanaman. Basketbolda. Basketbolda? See you, dude. Okay, dude. Basketball. Yeah. Yaxshi aytaman. Demak, basketbolda. Hamma ek barchi. Biz bir marta yashaymiz. Bir marta o'lamiz. Bir marta uylanamiz. Va bir marta sevamiz. Anjeli. Qizim, erkaklar juda ham ojiz bo'ladilar. Ular omillarga asoslanib ish ko'radilar. Lekin barcha omillar yurak oldida chekinishni unutib qo'yadilar. Biz bo'lsak, u bechoralarni ayaymiz. Va hayotda muhimi omil emas, yurak ekanligini ularga isbotlab beramiz. Hammasini ichingda saqlama. Yuragingdagi dardni ayt menga. Lekin so'z yurakni yaralashi mumkin. Ba'zida sukut saqlagan ma'qul. Unda seni nima qiynayotganini hech kim bilmaydi. Ayt menga, yengil tortasan. Congratulations. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Anjeli. Nega menga hech narsa aytmading? Amanna aytishicha, tez orada to'yinglar bo'lar ekan. Tabriklayman. Xo'sh, endi baxtlimisan? Baxtlimisan deyapman.
Sen chi? Juda baxtliman. Men qanday qilib baxtli bo'lay? Tushunmadim. Hayotda shunday bo'ladiki, uni sen tushunmaysan. Hayotda shunday bo'ladiki, Anjeli, sen ham uni tushunmaysan. Amaki, ha? Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Albatta. Nega siz Anjeli xonimga uylanyapsiz? Nima edi? Bu yomonmi? Xo'sh, nima desam ekan? Tushuntirib ro'y gapirchi. Siz kelishgan alp qomat yigitsiz. Nahotki. Shunday yoqimtoysiz. Katta rahmat. Anjeli bo'lsa, xunukdan xunuk qiz, qarang. Bilasanmi, umuman gaping to'g'ri. Qora tabbi, baqaloq, to'g'rimi? Ha, agar istasangiz, mana men degan qizlar sizga tegishga rozi. Rostami? Ha. Masalan, sen menga turmushga chiqarmading? Men? Yo'q. Nima uchun? Nima, men shunchalar yomonmanmi? Unda menga mosroq qiz top berishingga to'g'ri keladi. Topdim. Kim ekan u? Ana. Shumi? Yanglishmasam, bu Nilim shouni oborada. Endi Anjeli uchun ham kimnidir topish kerak. Allaqachon topib qo'yganman. Yo'q. Aytaymi? Yo'q. Aytay. Kerak emas. Aytaman. Yo'q. Aytaman. Ammo bugunoq bu yerdan ketmoqchiman. Senga nima bo'ldi? Goodbye, Miss. Yaxshi qoling, janob Almera. Ketyapsizmi? Ketmang. Qoling, iltimos. Anjeli. Anjeli. Sen bu romanni Tinaga u yangi hayotga qadam qo'yayotganda bergandingiz. Bugun endi sen yangi hayotga qadam tashlamoqchisan. Aminmanki, sen Rahul bilan juda baxtli bo'lasan. Aman.
Aman bile. Aman bile. To'yni harakatini qilinglar. Men ortiq kuchni istamayman. Lekin Anjeli, dekabrgacha xosiyatli kunlar yo'q. Oyi. Baxt bu taqdir. Baxtning ahamiyati yo'q. Keldi. Avliyo ota allaqachon kelganlar. Namas. Salom. Rahulmisan? Ha. Biz Anjeli kimiz? Bilaman. Anjeli turmushga chiqyaptimi? Ha. U to'yni shu qadar shoshirdiki, men hatto durustroq tayyorgarlik ko'rishga ham ulgurmadim. Ha, ketyapman. Sizlar o'taveringlar. Men hozir qaytaman. Anjeli? Qayerda? Yulduz uchganda tirilsang, u albatta amalga oshadi. Anjeli? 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 Anjeli?
Bu vaxt yetiyapti. Kelinni chaqiringlar. Anjeli. Ibodatxonaga kech qolamiz. Kelinni chaqiring. Boraman qizim. Seni nikoh gulxoni yoniga qo'lingdan sudrab boraman degandimi? Bilasanmi? Men ko'zlarimda mavjud sevgini seni ko'zlaringda ham ko'rishni istardim. Nihoyat bugun uni ko'rdim. Lekin u meniki emas. O'zingni qiynama, Anjali. Axir sen faqat uni sevasan-ku. Sevgi nimaligini his etgan kuningdan boshlab sen faqat uni sevgansan. Birgina uni. Rahul seni yagona muhabbating. Yagona muhabbat nima ekanini esa endi so'ra. Meni deb undan voz kechmoqchi bo'ldingmi? Kentdagi voy. Axir qanday qilib men sizlarni sevginglarga to'g'anoq bo'lishim mumkin. Qanday qilar? Kimdir menga siz shunday kelishgan yoqimtoy yigitsizki, manaman degan qizlar sizga turmushga chiqishga rozi degandi. Aman. Meni qo'yaver. Omon bo'l. Thank you.
साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, साजन जी घर आए, दुल्हन क्यों शर्माए, साजन जी घर आए। Aman rolida Salmon Khan. Ladki badi anjani hai, sapna hai sach hai kahani hai. Dekho ye pagli, bilkul na badli, ye to wahi deewani hai. सच है कहां।